Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semir moqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum. Putin prezidentlikka nomzod sifatida ro'yxatga olindi. Rossiya Markaziy saylov komissiyasi Vladimir Putinni prezidentlikka nomzod sifatida ro'yxatga oldi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti lavozimiga 1952-yilda tug'ilgan Vladimir Vladimirovich Putin nomzodini 2024-yil 29-yanvar kuni soat 11:23 ro'yxatdan o'tkazdik. Putin nomzodi uchun komissiya tomonidan tasdiqlangan 60 ming imzodan 91-tasi haqiqiy emas deb topilgan. Jami shtab tomonidan 315 ming imzo topshirilgan. Bu o'z-o'zini ko'rsatgan nomzod uchun talab qilinadigan maksimal raqam. Ilgari nomzod o'zini qo'llab-quvvatlash uchun Rossiya Markaziy saylov komissiyasiga 315 ming imzo topshirishgan edi. Putin saylovda o'zini o'z ko'rsatgan nomzod sifatida qatnashmoqda. Shu bilan birga uni rasman yagona Rossiya partiyasi qo'llab-quvvatlaydi. Vladimir Putin 5-chi muddatga prezidentlikka nomzod sifatida ko'rsatilishi 8 dekabr kuni ma'lum qilingan edi. 18 dekabr kuni Markaziy saylov komissiyasiga hujjatlarini topshirdi. Ma'lumot uchun Rossiyada prezidentlik saylovi 2024-yil 17 mart kuni bo'lib o'tadi. Ovoz berish uchun 3 kun 15, 16 va 17 mart kunlari davom etadi. Ayni paytda davlat rahbari lavozimiga 11 kishi da'vogarlik qilmoqda.